Ishlarim yurishib ketsa galma-gal. Kamlarim, g'amlarim bo'lsa busi butkul. Dunyoni bir chetga qo'yib eng avval otamni Ka'baga olib boraman. Onamni Makkaga olib boraman. Qo'yganiman ko'nglimni ko'ngliga solib, orzuyim ushalamay ketmasa qolib, yo'li bo'yi ortimga orqalab olib, otamni Ka'baga olib boraman. Onamni Makkatulloga olib boraman. Meni yomonni yaxshi ko'rgani haqqi, bormasam holi so'rab kelgani haqqi, jonidan menga jon bergani haqqi, otamni Ka'baga olib boraman. Onamni Makkaga olib boraman. Azizlar, Tursunboy aka, Gulruh opa. Tursunboy aka, Gulruh opa. Kuyov to'ra, agar sizda mana shunday bir imkon bo'lsa, ota-onangizni haj ziyoratiga yuborgan bo'larmidingiz? Ha. Apa, aka, sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlarni hajga yubораman. Rahmat shu kunlarga yetirganingizga. Sizlarni hajga yubораman. Sizlarni hajga yubораman. Sizlarga munosib farzand bo'laman. Sizlarga munosib farzand bo'laman. Sizlarni yaxshi ko'raman. Qarsak bo'lsin. Ilohim, kuyov to'ramizning ota-onasi hoji ota, hoji ona bo'lsin. Sizlarning avlodingizga munosib farzand bo'lsin. Yana bir bora to'ylar, murodlar muborak bo'lsin. Marhamat. Balam qizi baxtli bo'linglar. Hammangizda shunday to'ylar bo'lsin. To'y bo'lsin. Ruslan balam, Falizat qizim. Ruslan balam, Fazilat qizim. Bir ömür baxtli bo'linglar, Xudoyim. Bir ömür baxtli bo'linglar. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Ruslan aka. Qizim, baxtli bo'ling hamisha. Hamisha to'yga keling, Xudoyim. Endi 50 to'ylaringizga kelganmiz, Xudoyim. Ruslan balam, kelin, qizim, baxtli bo'l. Eng baxtli kelinlardan ham baxtli bo'l. Endi kelib 5 to'ylarida o'tirg'aymiz. Tursunboy, boshlagan to'ylaring o'ng bo'lsin. Ruslan balam, baxtli bo'lg'aysan. Tursunboy, Gulruh to'ylaring qutli bo'lg'ay. Bir umr xizmat berg'ay. Baxtli bo'l, Ruslan. O'zga yurtlarda rizq nasibasini terib yurgan Muyassar jigar go'shingizning ijtimoiy tarmoqlar orqali tabriklarini, salomlarini eshitamiz, marhamat. Muyassar opamizning. Muyassar opamizning tabriklarini eshitamiz. Qani marhamat. Əminə apa, başlab oturgan to'ylarınız o'ng bo'lsin. Xudoyim kelinlaringiz xizmati buyursin, 2 yosh baxtli bo'lsin. Tursunboy inim, Gulruh singlim, başlab oturgan to'ylarınız o'ng bo'lsin, 2 yosh baxtli bo'lsin. Aqtiq cholib ko'rib o'tirmoq Alloh nasib etsin. Gulruhjon aynini, jonim singlim. Muyassar xolasiga rahmatlar aytamiz. Sovg'alari ham bor. Uni ham qabul qilasiz. Muyassar xolasining sovg'alarini ham. Bo'lsin. Hamma ag'ayin tug'anlarga xizmati buyursin. To'ylar muborak bo'lsin. Ukama baxt tilaymiz Xudoyim. Og'am bilan ukama baxt tilaymiz. Og'am bilan chichama xizmati buyursin. Xudoyim baxtli bo'lib, kayf etib yashag'ay Xudoyim. Og'am bilan chichama xizmat etib. Tursunbay aka, Gulruh chicha, akama xizmati buyursin. Ruslan uka, Fazilat kelinim, baxtli ol Xudoyim. Nimaki orzularingiz bo'lsa, hammasi ro'yobga chiqsin Xudoyim. Baxtli bo'linglar. Tursun aka xizmati buyursin. Aybek, Mahira sizlarga da xizmati buyursin Xudoyim. Salapa, ma, sizlar ham gap. Jumaz aka, to'ylaringiz o'ng bo'lg'ay Xudoyim. Tursunbay, Gulruh. Xudoyim bu ikki yosh baxtli bo'lg'ay, davlatli, uli qizi ko'p bo'lg'ay. Besh to'ylarida da o'tirmoq nasib etgay. Qur'on opam bilan Jumaz akamning davri davronini, davlatini, obro'yini bergay Xudoyim. Baxtli bo'linglar. Uzoq yashang. Tursunbay aka, Gulruh chicha, o'ng bo'lsin to'ylaringiz, xizmatlari buyursin, yaxshi-yaxshi farzandlar o'nsin Xudoyim. Hamisha to'ylarda, yaxshi kunlarda qatnashib, baxtli bo'lsinlar. Ruslan bolam, baxtli bo'l. Baxtli bo'l Ruslan. Gorka. Oho. Xo'jama, at ko'rmak, chovul ko'rmak nasib etsin. Şu Ruslan'ın kempiri qazig'ini qarasin. Hayzalla. Gorka! Ruslan! Gorka! Hadi! Hadi ko'rayarin. Hay, hay sağ ol ha Ruslan. Sağ ol, sağ ol. Ruslan! Gapladim men. Gapladim ama. Ruslan balam, Xudoyim. Qizim baxtli bo'lg'aysan bir umr. Aybek, Mahira xizmati buyursin, o'ngimdan bo'lsin. Ukam baxtli ol. Aybekning bolasi bizlarning ukamiz oladi. Jo'ra, balaning qizimning xizmati buyursin. Hamisha to'yda qatnashib. Ruslan, Fazilat, baxtli ol. Aybek, Gorka desam bir xil bo'lar-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Xizmatini buyursin Aybek. Baxtli bo'lsin. Xudosi gapirsin. Tursunbay, Xudo to'ylar o'ng bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Endi xizmati buyursin. Ruslan, inim baxtli bo'l bir umrga. Kelinning oyog'i tushsin. Sog' bo'l. Hamisha bu to'yda qatnashamiz. Baxtli inim. Ya gaplayversan. Tursunbay jo'ra, to'ylar o'ng'idan bo'lg'ay Xudoyim. Kelgan kelin oyog'i yarashsin, o'zlaridan ko'paysin. Endigi shunday aqliqlarni ko'rib o'tirmoq nasib etsin jo'ra. Jo'ra Tursunbay baxtli bo'lsin, 2 yosh. Hamisha yaxshi kunlarda o'tirishik. Bizlardan metirsin. Amin, amin, aytgan kezim. Al. Burunduq otaning do'stlari kelsin, gapirsin. Aybek, Mahira xizmati buyursin. Gulruh opa, Tursunbay aka xizmati buyursin. Aybek jo'ra, Mahira qurdosh xizmati buyursin, o'ng bo'lsin. Xudoyim beshik to'ylarini o'tirmoq nasib etsin. Ruslan, Fazilat baxtli bo'l, uzoq yasha, atayning xizmat etsin. Tursunbay uka, Gulruh kelinim, to'ylaringiz qutlu bo'lsin. Xudoyim, Ruslan bolam bilan Fazilat qizim bir umrga baxtli bo'lsin Xudoyim. Ruslan baxtli ol. Ukam. Qo'sha qari. Baxtli bo'linglar. Aybek, Mahira, xizmati buyursin. Baxtli bo'ling. Ruslan yosh kichik bir umrga baxtli bo'l. Aybek jo'ra, xizmati buyursin. Ruslan ağa baxtli bo'l. Aybek, Mahira, qizing Xudoyim qutli bo'lsin balang bilan. Qo'sha qarisinlar. Sizlarga da xizmatlari buyursin. Endi kelib beshik to'ylarini yuvib o'tirg'aymiz hammamiz. Qurdosh do'stlar gapirsin, qurdosh do'stlar. Tursunbay Gulruh başlagan toylarınız oң bolsun. Hemmenize hizmeti buyursun. Ha, bir yoqda men Gulruhga qaray turman. Başlagan toylarınız oң bolsun. Hemmaga xizmati yursin. Hammaning shunday to'yi bo'lsin. Gulruh Tursunbay, to'ylaring qutlu bo'lsin. Xudoyim Tursunbay, Gulruh, to'ylaring qutlu bo'lsin. Xudoyim xizmat buyursin. 2 yosh baxtli bo'lsin. Tursunbay, Gulruh, Xudoyim to'ylaring qutlu bo'lsin. Baxtli bo'lsin, xizmati buyursin. Endigi yil alla to'ylarida o'tirmoq nasib etsin. Tursunbay, Gulruh, kelinlar qutlu bo'lsin, xizmati buyursin. Qo'sha qartaysinlar. Tursunbay aka, Gulruhcha, Xudoyim kelinlarning xizmati buyursin. Rashid jo'rangizning otidan ham baxtli bo'ling. Xudoyim yoshlar baxtli bo'lg'ay. Gulruh. Endigi yil alla to'ylarida o'tirg'aymiz. Rahmat. Ukam Ruslan, Fazilat bilan bir umrga baxtli bo'l. Opam bilan akama xizmatiniz buyursin Xudoyim. Apay, atay, to'nglar o'ng bo'lsin, kelinning oyog'i tushsin, xizmat buyursin. Ruslan, Fazilat baxtli bo'linglar. Opam otimdan podark bor. Ruslan Xudoyim baxtli bo'lg'aysin. Tursunbay kelinlar qutlu bo'lsin. Tursunbay, Gulruh bir xizmati buyursin. Qo'sha qarib, Xudoyim yo'lni chiroyli bo'lib, ko'zlar oydin deb o'tirmoq sizlarga nasib etsin. Rahmat. Yana kim bor? Salomat. Armiya safida xizmat qilib yurgan Salomat sizni tabriklamoqda, eshitamiz ki o'tira. Salomat gapir. Gapir Salomat. Sizga oilaviy baxt hamda faqat va faqat baxt tilamoqda. Yana kim bor? Tursunbay aka, Gulruhcha, xizmati buyursin Xudoyim. Ruslan aka, baxtli bo'l Xudoyim. Tursunbay, Gulruh singlim, to'ylar o'ng bo'lsin, 2 yoshning baxtini bersin. Tursunbay baxtli bo'lsin. Eldingizdan xizmati buyursin. Uka baxtli bo'l. Umringizga to'lib toshsin baxt, omad. Allohdan tilaymiz cheksiz saodat. Barchamizning baxtimizga bo'ling salomat. Nikoh to'yingiz bo'lsin muborak. Bugun bilda bor mehrim bilan men orzuing sochin siladim. Bu dunyoda qancha baxt, saodat bo'lsa, barchasini sizga tiladim. Ukajon baxtli bo'l. Ilk assalomu alaykum. To'ylar olmadim, Tursunbay aka sizga. Kerakli oyoq tushsin, baxtli bo'lsinlar. Ruslan Fazilatga sizlar ham baxtli bo'linglar. Xudoyim dunyoda eng baxtli degan semalardan bir sog'aysizlar. Baxtlilardan. Ruslan o'zi sizlar-ku. Gorka. Ukasiga rahmatlar aytamiz. Burundiq ota, necha farzandingiz bor? Necha farzandingiz bor o'zingizda? Meniki emas, Alloh 3. 3 ta. Bular bilan nechta? 4-chi bo'ldi. Yo'q, o'zingizda 3 ta. Bular bilan nechta? 5 ta bo'ldi. Nechtasi o'g'il, nechtasi qiz? 5 ta, 4 ta o'g'il, 1 qiz. Otingiz, молодец, qarsak bo'lsin. Balam baxtli bo'l. Ruslan, qizim, Xudoyim balam bilan atama xizmating buyursin qizim. Hamisha o'ynab kulib xizmat etib yurgaysan. Atam bilan enama xizmat buyurgay Xudoyim. Ata! Sozlar bilan murodlar, to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Qaynota, qaynona degan nom, burunduq ota-ona degan unvon har bir yaxshiga nasibi ro'z aylasin. Biringiz davlatim, biringiz jannatim, tugamas siz uchun aytilar rahmatim. Biz uchun har onda quvonchga to'lingda, 80 u 90da yasharib yuringda. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Kechagi kun sira ertaga qaytmaydi, eh ushbu kun sira hech nima yetmaydi. Borimni berayman, o'pib erkalayman, siz uchun bugun sho'x sho'xidan kuylayman. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Sog'omon bo'linglar, rohatim ko'ringlar, meni ham davrimda bir o'ynab kulinglar. Mehrli ko'zingiz, duoda sizingiz, siz sabab shu kunga keldi-da o'g'lingiz. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, olamda ikkimiz yagonam mani. Dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda parvonam mani. Hali ham yonimda parvonam mani. Ota-onalar uchun bir qarsak bo'lsin. Qarsak chalganlarning ota-onasi 1000 yil umr ko'rsin ilohim. Baxtli bo'lsinlar. Davom etamiz. Shu yerda barcha ashnalari, qo'ng'ishlari uchun bo'ladi turkman aydimlari G'uncha ashqa. Söyən deyip çok yarım diza, sulkum alıp gönlüm gitti kıza. Söyən deyip çok yarım diza. Gonca sen güzelim yarımın, şirin sözün zarımın. Gonca şol güzelim zarımın, şol güzelim yarimin. Şirin sözün zarı men. Gunça şol güzelin zarı men. Şol güzelin yarı men. Türkmen aydınları. Ol gitti galyan mindirdi. Gözledik ben kız kaycan yerde. Kem karıştımızı geliyor Gunça, Gunça. Sen güzelin yarı men. Şirin sözün zarı men. Gunça şol güzelin zarı men. Şol güzelin yarı men. Türkmen aydınları visile. Oh, молодцы. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Bir gün düştüm ben sana, söylen dedim özüne. Çok önümde dizime, söylen deyip bilmez min. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Ay berekella. Belki yarın var mı değil, ya da dilin var mı değil, ya da oyunun mı değil, cevabını vermez min. Gelmez min, sevgim duymaz mı? Sana duygum, sana sevgim gelmez min. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Aşırı kar etme, gözlerini oynatma, izletme, gözletme, özün gülüp gelmez mi? Sana duygu, sana sevgi gelmez mi? Sana duygu, sana sevgi gelmez mi? Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Gelmez min, sevgim duymaz mı? Sana duygum, sana sevgim gelmez mi? Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Daşlaşma, daşlaşma menden, hoşlaşma, kaçma süründen. Shavkat do'stimiz uchun uylanamiz. Shavkat uylanamizmi? Qani ketdik. Shavkat do'stimiz uchun. Şildir şildir sular akar mahallede. Aylanamiz, o'rgulamiz, gap otolmay qiynalamiz. Suyganimiz aytolmasak, do'stlar qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, do'stim qachon uylanamiz? O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik, o'ynab kulib, yar yar ayting qishlog'imda, uylanganim qo'ysin bilib. O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik, o'ynab kulib, yar yar ayting qishlog'imda, uylanganim qo'ysin ko'rib. Aylanamiz, o'rgulamiz, gap otolmay qiynalamiz. Suyganimiz aytolmasak, do'stlar qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, do'stim qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, o'rgulib aylanamiz, shirin so'zlar aytolmay jilmayib turaveramiz. Uylanamiz, turaveramiz, shirin so'z qizg'onamiz, qizg'onamiz, uylanamiz, bu ketishda uylanmaymiz. Aylanamiz, o'rgulamiz, gap otolmay qiynalamiz. Suyganimiz aytolmasak, do'stlar qachon uylanamiz? Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, do'stim qachon uylanamiz? 75'ler var mı? 75'ler. Oo, ketdik. Yamaha. 75'ler. Qani ovozinglar eshitilmayapti. Deep in my heart there's a fire burning far. Deep in my heart there's a desire for a star. So I go in my man motion. It's me round and I listen. Living in love, living in lovely. Ruhi ber, пожалуйста. You're my heart, you're my soul. I can't live in Istanbul. You're my heart, you're my soul. I can like seven baby, stick is down devil. Show. One, two, three, four. Deep in my heart there's a fire burning far. Deep in my heart there's a desire for a star. So I go in my man motion. It's me round and I listen. Living in love, living in lovely. You're my heart, you're my soul. I can't live in Istanbul. You're my heart, you're my soul. Esingdami seni qish kunlari? Balki tunda shamollar ochar derazangni, sen turib oy nurida eslarsan o'tgan kunlarni. Shunda qarab senga yulduzlar, ustingdan charaqlar osmon, paydo bo'lar ko'zingda yoshlar, lekin u kunlar qaytmas hech qachon. Esingdami seni qish kunlari, sovuq shamollar uchirar qorlarni. Shu kunda biz tanishdik va birga bo'lishni xohlar edik. Sevganim yo'q dunyoda sendan o'zga, boshqa qizlar ko'rinmas mening ko'zimga. Lekin sen istaysan yolg'iz bo'lishni, tunni ham kunni ham bir o'zing kutishni. Oh mening malikam, oh mening malikam, mening malikam, mening malikam. Meni yuragim notinch, negaki keldi bahor, qalblarda to'ldi sog'inch, sevgimni qilar xumor. Nega sening ko'zlaring menga befarq qaraydi, nega sening yuraging menga hech ishonmaydi. Erkalab gulim derdim, aytchi sen gulmasmiding? Har kuni soy bo'yida kutganim bilmasmiding? Yo boshqasin topdingmi, yoki uni sevdingmi? Nechun meni qiynaysan, sirlaringni aytmaysan, ey gulim? Kuzgi tunlarni, kuzgi tunlarni men eslarman, chunki u tunda afsus aldading sen meni. Endi hech qachon, endi hech qachon men ishonmayman shahlo ko'zlarga, shirin so'zlarga hech qachon. Endi hech qachon, endi hech qachon men ishonmayman shahlo ko'zlarga, shirin so'zlarga hech qachon. Mayli meniki bo'lmaysan, mayli meni unutasan, lekin qalbimda sen qolasan. Daryo bo'yida shamol esardi, yurak Bormi 75lar? Я не знаю, что сказать тебе при встрече. Не могу найти хотя бы пару слов. А недолгий вечер, а недолгий вечер скоро станет ночью темную без снов. А недолгий вечер, а недолгий вечер станет ночью темною без снов. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знает седая ночь не все мои тайны, но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. Знаешь, тебе слов, тебе давно все ясно. Только прячешь взгляд своих счастливых глаз. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь я все рассказать сейчас. И опять напрасно, и опять напрасно собираюсь все сказать сейчас. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знает седая ночь не все мои тайны, но даже и ты помочь не можешь, и темнота твоя мне одному совсем, совсем ни к чему. 75larga rahmat aytamiz. Sog' bo'linglar. Tursunboy akamiz uchun bir qarsak bo'lsin. Endi Ruslanjonning do'stlari uchun talablarga binoan bo'ladi. Marhamat, ketdik. Ixlosbek uchun, Ixlosbek. Ella quiere más, yo te doy más. Muñequita linda, ven pa' acá. Si tú no vienes, yo voy pa' allá. Давайте. Ella quiere que Qani la Ixlosbek. basura. Ella quiere, voy a darle, pa' que sienta, y de nuevo, ella quiere, Ella quiere, Ella quiere, voy a darle, pa' que sienta, y de nuevo, Let's go! Ella quiere, Ella quiere, Ella quiere. Qani yoshlar, birgalikda! Asal! Para para bana bana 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 para para. Bana bana para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direkt. Bana bana gerek. Para para. Elimizin kiri dediğim para lazım. Elimizi yıkamak için de para lazım. Bugün nefes almak için bile para lazım. Hatta ölsem bile mezar için para lazım. Para para. Bana bana. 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 Numara açık ara iyi bandır. Madem para mevzu değil beni inandır. Açsan en ucuzu bile tavuk pilavdır. Para sevmeyen de ne güzel bir insandır. Kalbimiz temiz aga deme para pul. Parayla işimiz yok olmam köle kul. Onun için kimi yer kimi yorulur. Eğer hesap ödenecekse hemen ara beni bul. Ey. Gecem gündüzüme karışır. Ey. Para için köle gibi çalışır. Kimisi de oturur ve kazanır para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direkt. Bana bana. Para para. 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 Bana bana. Esa loquera, tumba la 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 esa loquera, tumba la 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 tumba túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Su canto bombo que te daba y nadie te compra todo lo que te compraba. Ahora me sobran pilas de nalgas. Si tú estás malga, pon tu tema de Luis Valga. Conviene. Esa loquera, tumba la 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 esa loquera, tumba la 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 no te túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Túmbala, túmbala, bájala, bájala, que tú a mí no me va a controlar. Dime qué es lo que tú quieres. Si de que te fuiste tengo la casa llena de mujeres. Pero si eso te detiene, a búscate a otro, te voy a decir lo que te conviene. Esa loquera, tumba la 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 esa loquera, tumba la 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 tumba la. Llegó la para. Chimbala de este lado, B1 produciendo, el productor de oro, Baby en sí, LL, yeah, La Para Record, Charlie la jefa, la que controla Chimbala de este lado, Melvin Flow, Alberto Peralta, Andao, Chilomaní, otro gente, lindo, tan frío también. Qiynaysan goh yolg'on goh chindaysan xayol chalg'itib tinmaysan o'zingsan jon ozig'i meni buncha qiynaysan goh jonimni yoqasan goh malomat taqasan chaqasan chaqasan to'ymaysan meni buncha qiynaysan goh o'ynaysan to'ymaysan goh qo'ymaysan qo'ymaysan chaqasan chaqasan to'ymaysan meni buncha qiynaysan. qiynaysan. Ay yigitlar, rahmat. Aktivi. Bir qarsak bo'lsin o'zingizga. Sog' bo'linglar. Ota-onasining do'stlari uchun bo'ladi Xorazm navolari. Marhamat. Başında, gencimlerin kaşında, pereng rumal başında, hey! Gencimlerin başında, hakem neçe yaşında, şu kız neçe yaşında, ho! Kaygı velen başında. Gitti sen git hemen, yoluna kurban olaman, yoluna kurban olaman. Yürekten sevgen yarım, yürekten sevgen yarım, oh! Sensiz nere varaman? Geçte üne varama. Bahram ağamız üçün boladı, Bahram ağamız. Qani birgalikda. Sağ. Dört kilolun yollama, kavunları torlama. 4 kilolun yollama, kavunları torlama. Şamal sayuza bir geldik, eke bizni xorlama. Şimişkeçilere bir geldik, eke bizni xorlama. Oh, ala göz, kara göz, ala göz gel bere, kara göz gel bere. Perdivala, perdival, perdivanı gerdi bak. İşi durgan ekemizni yüreğinin derdi var. Perdivala, perdival, perdival gerdi var. İşi durgan Şohrat ağanın yüreğinin derdi var. İşi durgan ekemizin bir yerinde derdi var. Oh, ala göz, kara göz, ala göz gel ver ey, kara göz konuşma. Kara göz, ala göz, yeşil göz, ala göz, qo'ng'ir göz, ala göz, sarı göz, ala göz oynalı, qara göz oynalı, ala göz oynalı, qara göz oynalı, ala göz boy boy, qara göz boy boy, ala göz gel beri, qara göz gel beri, ala göz gel beri, qara göz boy boy, ala göz boy boy, qara göz boy boy, ala göz gel beri, qara göz. Sog' bo'linglar, rahmat. Buni to'y desa bo'ladi. Havas qilib turibman shu yerda. Bizni ham yetirsin ilohim mana shunday to'ylar berish. Meni ham yetirsin deganlar bo'lsa bir qarsak bo'lsin. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Qarsaklar bilan kelin kuyovimizni oltin ostonasiga kuzatib qo'yamiz. Yoshlarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. Eng so'nggi заключительный qo'shig'imizga davraga talik qilamiz. Davlatboy bajasi uchun bo'ladi. Marhamat. Davlatboy bajasi uchun qoraqalpoqcha qo'shiqlarimiz davom etamiz. Marhamat birgalikda. Borolmadim qasdimga. Qoraqalpoqcha. Qani birgalikda. Bajalar uchun. Eng so'nggi заключительный qo'shiqlarimiz. Ketdik! Muhabbat bağındağı sayragan bülbül idin, sol bağdağı qızıl güllerdin saylağanım sen idin. Sayrayın bülbül bolup janına pakülüne, sağınarsan qo'shig'im tingla, xafa bo'lma suygan yarim ay. Baralmadım qasding'a, baralmadım, to'yolmadim yuzingdan canım, qarab to'ya olmadim. Baralmadım qasding'a, baralmadım, to'yolmadim yuzingdan canım, qarab to'ya olmadim. Termulib qarab turgan ko'zlaringni sog'indim, suydim seni jonim degan so'zlaringni sog'indim. Ketdingmi ko'zingga jasalib, ortingga qaray olmay, jilama suygulim jilama, kechir jonim kechir meni. Baralmadım qasding'a, baralmadım, to'yolmadim yuzingdan canım, qarab to'ya olmadim. Baralmadım qasding'a, Baralmadım, to'yolmadim yuzingga canım, qarab to'ya olmadim. Ay rahmat! Salomat bo'linglar. Yeah! Baralmadım qasding'a, baralmadım, to'yolmadim yuzingdan canım, qarab to'ya olmadim. Baralmadim yoningga, baralmadim. Yoshlarimizni saqlamaylik, baxtini saqlamaylik. Qarsaylar bilan kuzatib qo'yamiz. Baxtli, saodatli bo'lsin. Xizmat etganlar uchun bir juft qo'shiq bo'ladi so'ngidan. Sog' bo'ling Rustambek uka, baxtli bo'ling. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak. Ey onajonim, to'ylar muborak. Ey onajonim, to'yxona bo'lsin, amirlajonim. Yoshlar baxtli bo'lsin, to'ylar muborak. Baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Qo'sha qaring uka. Sog' bo'linglar, baxtli bo'lsinlar. Xizmat etganlar uchun, Murundiq otasi uchun hamda Murundiq otasining do'stlari uchun marhamat. Sochingni kesma, labingni bo'yama. Hamma qaraydi-da, ko'zi tegadi-da, menga oson tutma-da. Sochlaringni hidlaganlarim qani, lablaringga termulganlarim qani. Bir kunda hammasidan ayirding, ayirding. Tol tagida bergan va'dalaring qani. Qani Murundiq otasining do'stlari. Ko'z munchog'im mani shaharlik bo'lib ketdi. Tentakcham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgini uyi kuysin, qaylarga ketayman. Ko'z munchog'im mani shaharlik bo'lib ketdi. Tentakcham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgini uyi kuysin, qaylarga ketayman. Shaharda yurib o'zingdan ketmada, bu chiroy o'tadi-da, bir kelib ketadi-da, sevgim boshingga yetmada. Sochlaringni hidlaganlarim qani, foydasi yo'q, insofing ham yo'q sani. Bir kunda hammasidan ayirding, ayirding. Tol tagida bergan va'dalaring qani. Ko'z munchog'im mani shaharlik bo'lib ketdi. Tentakcham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgini uyi kuysin, qaylarga ketayman. Ko'z munchog'im mani shaharlik bo'lib ketdi. Tentakcham mani Toshkentlarga ketdi. Endi kimga dardimni aytayman, sevgini uyi kuysin, qaylarga ketayman. Ay rahmat, salomat bo'linglar, to'ylar muborak bo'lsin.